Assalomu alaykum azizlar. Bugungi qisqa video rolikda Telegram gruppadan kelgan savol yuzasidan mana bu fasonni yechilishini tushuntirib beraman. Avvaliga ko'ylakni bo'y uzunligini belgilab olishimiz kerak. Ko'ylagimizning bo'y uzunligi 90 cm bo'ladigan bo'lsa, bunga 8 cm qo'shib 98 cm'ni belgilab olamiz. Nima uchun 8 cm qo'shdik, 5 cm emas? Chunki bunda belda ham choq tushadi. Beldagi choq hisobiga 8 cm qo'shib olamiz. Demak, bo'y uzunligini belgilab oldik. Endi belgacha bo'lgan uzunlikni aniqlab olamiz. Belgacha bo'lgan uzunligimiz 40 cm, unga ko'krak vechkasi va choq hisobiga 43 cm'ni belgilab olamiz. Ana endi esa etagining uzunligini o'lchab ko'ramiz. Bizda 55 cm etak uchun uzunlik hosil bo'ldi. Demak, bitta oldi va bitta orqasi uchun 55 cm'dan ikkita etakni kesib olamiz. Bitta oldi va bitta orqasi uchun. Matoni bu tarafidan ham 55 cm'ni belgilab olaman. Endi esa har ikkala etagimizni qirqib olamiz. Sizlar ko'ylagingizning uzunligini o'zingiz xohlagancha qilsangiz bo'ladi. Mana bitta oldi va bitta orqasi uchun ikkita etagini qirqib oldim. Agar sizning matoingiz eni 1,5 metrlik mato bo'ladigan bo'lsa, ikkita etak bitta oldi va bitta orqasi uchun ko'plik qiladi. Shuning uchun etagimizni bir tarafidan bitta yengini, yana bir tarafidan ikkinchi yengini bichib olishimiz kerak. Demak, hozir etagimizni bir tarafidan yeng bichib olamiz. Mana shu joyidan bitta yeng. Mana shu joyidan bitta yeng bichib oladigan bo'lsak, qo'l aylanasi 40 cm bo'lganda ham matoni bu tarafi etak kengligi uchun bemalol yetadi. Hozir yeng bichilishiga to'xtalib o'tirmayman. Yeng bichilishini ko'rmoqchi bo'lsangiz, kanalimda alohida videosi bor. Endi esa matomizning qolgan tarafidan ko'ylagimizni tepa qismini bichishni boshlaymiz. Demak, belgilab olamiz. Belgacha bo'lgan uzunlik 40 cm, vechka va choq hisobi bilan 43 cm qilib belgilab olamiz. Ko'ylagimiz 44-chi razmerda bo'ladi. Ko'krakgacha bo'lgan uzunlik 25 cm. Ko'krakgacha bo'lgan uzunlikka ko'krak aylanasini, belgacha bo'lgan uzunlikka bel aylanasini belgilaymiz. Demak, ko'krakgacha bo'lgan uzunlikka ko'krak aylanasini 4ga bo'lib belgilaymiz. Ko'ylagimiz 44-chi razmerda ko'krak aylanasi 88 cm. Bunga harakat haqqini qo'shib olishimiz kerak. 6 cm harakat haqqini qo'shib oladigan bo'lsak ham 92 cm bo'ladi. O'lchab olishda harakat haqqini qanday qilib qo'shib o'lchashni esa o'lchab olish darsimda batafsil tushuntirib berganman. YouTube kanalimdan topsangiz bo'ladi. Demak, ko'krak aylanasi 92 cm bo'ladigan bo'lsa 4 ga bo'lamiz. 23 cm bo'ladi. 23 cm'ni belgilab olamiz. Bel aylanasi 78 cm. Unga 4 cm harakat haqqini qo'shib oladigan bo'lsak, 82 cm bo'ladi. 82 ni 4 ga bo'lamiz, 21 cm bo'ladi. Bunga vechka haqqini qo'shib 23 cm'ni belgilab olamiz. Endi oldi tarafida yelka kengligini belgilab olamiz. Yelka kengligi 38 cm. 2 ga bo'lamiz, 19 cm bo'ladi. Bunga choq haqqini qo'shib 20 cm qilib belgilaymiz. Yoqa ochiqligi yon tarafga 7 cm, pastga 16 cm'ni belgilaymiz. Yoqasining shakli dumaloq edi. Oldi tarafida yelka kengligidan 3 cm pastga tushib belgilaymiz va yelka qiyaligini chizib olamiz. Ko'krakgacha bo'lgan uzunlikdan 6-8 cm razmerga qarab ko'tarib Froyma chuqurligini chizamiz. Endi esa vechkalarni chizib olishimiz kerak. Ko'krakgacha bo'lgan uzunlikka ko'krak oralig'ini 2 ga bo'lib qo'yamiz. Ko'krak oralig'i
18 santimetre, 2 ge bolsak 9 santimetre, belge ham 9 santimetrini belgilab olamiz. Bir vichkasiga 2 santimetre qo'shdik. Hozir 2 santimetrdan 1 santimetrini bu tarafiga, 1 santimetrini bu tarafiga belgilab olamiz. Oldi tarafi uchun ko'krakgacha bo'lgan uzunlikdan 3 santimetre pastga tushib belgilaymiz va vichkamizni shaklini tutashtirib chizib olamiz. Ko'ylagimiz fasoni beldan bir marta bo'lganligi uchun bizda mana shunday yarim vichka chiziladi va tikilganda ham yarim vichka tikiladi. Endi old tarafiga ko'krak vichkasini ham tushirishimiz kerak. Ko'krak oralig'idan 3-5 santimetr siljitamiz. Hozir 4 santimetrni belgilayman. Endi ko'krak vichkasini shaklini chizib olamiz. Ko'krak vichkasini oralig'ini 3 santimetr qilsak bo'ladi. Razmer kichkina, katta razmerlarda 5 santimetr qilamiz. Demak, 1,5 santimetr bu tarafga, 1,5 santimetr bu tarafga belgilab olamiz va ko'krak vichkasini shaklini chizib olamiz. Kesgan paytimizda vichkani mana shu holatda kesamiz, tikilganda tortishib qolmasligi uchun. Demak, oldi tarafini chizib oldim. Endi esa orqa tarafini chizishga o'tamiz. Agar ko'ylagingizni orqa tarafi matoni ochiq qoladigan joyga to'g'ri keladigan bo'lsa, 1 santimetr chok haqini qo'shib hisoblab ketishingiz kerak. Oldi esa bu qo'lda chizildi. Demak, ko'krakgacha bo'lgan uzunlikka ko'krak aylanasini belgilab oldik. 23 santimetr edi. Belgiga ham 23 santimetrni belgilab olgan edik. Yelka kengligi 20 santimetr. Orqasida 1,5 santimetr pastga tushamiz. Oldida 1 santimetr pastga tushgandik. Yoqa ochiqligi uchun mana shu joyda 1 santimetr chok bo'lganligi uchun bu tarafidan o'lchab 7 santimetrni belgilab olamiz. Pastga 3 santimetrni belgilab, yoqasini shaklini chizib olamiz. Endi esa yelka qiyaligini chizib olamiz. Ko'krakgacha bo'lgan uzunlikdan 6 santimetr tepaga ko'tarib, proyma chuqurligini chizamiz. Orqasida ko'krak vichkasi bo'lmaydi, faqat bel vichkasini tushiramiz. Demak, ko'krakgacha bo'lgan uzunlikka ko'krak oralig'ini 2 ga bo'lib belgilaymiz, 9 santimetr. Belga ham 9 santimetrni belgilaymiz. Oldi vichkasida ko'krakgacha bo'lgan uzunlikdan 3 santimetr pastga tushgandik. Orqa vichkada ko'krakgacha bo'lgan uzunlikni o'zidan vichkani chiqaramiz. Demak, vichka oralig'i 2 santimetr edi. 1 santimetr bu tarafga, 1 santimetr bu tarafga belgilab, bel vichkasini shaklini chizib olamiz. Mana ko'ylagimizning orqasini ham chizib ko'rsatdim. Endi buni kesib olishimiz kerak. Chok haqiga qoldirib, oldini va orqasini kesib olamiz. Endi esa ko'pchilikda uchraydigan muammo. Beldan bir marta, padgurut yoki kaketkali ko'ylaklarda ham etagiga yoki qopiga ulanadigan joyda, mana shu joyda yon tarafda biroz osilish paydo bo'ladi. Shunaqa osilish paydo bo'lmasligi uchun bakavoydan 3 santimetr ko'tarib, biroz oval shaklda kesib olib tashlashimiz kerak. Biroz oval qilib mana shunaqa kesib olib tashlasak, yon tomonda osilish paydo bo'lmaydi. Endi esa yana bitta savolga javob berib o'tmoqchiman. Nima uchun orqada ham belgacha bo'lgan uzunlikda 43 santimetr qildingiz? Orqasi pastga tushib ketadi-ku deyishingiz mumkin. Bu o'rinli savol. Hamma vichkalarini tikib, yoqalarini abravotka qilib tikib bo'lganingizdan keyin etagini ulab tikmasdan oldin bakavochokni tikkan paytda biroz boshqacha usulda tikishingiz kerak. Agar shunda ham orqasi pastga tushib ketadigan bo'lsa, primerka jarayonida biroz kesib olib tashlasangiz bo'ladi. Kalta bo'lsa iloji yo'q, uzun bo'lsa kesib olib tashlash mumkin. Ko'ylakni vichkalarini tikib, yelka chokini birlashtirib, yoqasiga ishlov berib olganingizdan keyin, yoqasiga xohlasangiz attachka qiling, xohlasangiz rulik yoki mag'iz bilan ishlov bersangiz bo'ladi. Demak, yelkalarini birlashtirib oldik. Endi esa orqasini va oldini birlashtirib tikishda, bakavoychoqni birlashtirib tikishda
bir az aldını arkaya nispeten 3-4 cm pastga tushirib tikamiz. Mana oldida ko'krak vetchkasi ham tikildi, oldi biroz kaltardi, lekin mana shu bir tarafını bir xil joyga qo'yib proymasini oldini orqasiga nisbatan 3-4 cm pastga tushirib, mana shu holatda tikadigan bo'lsangiz, yelkasi, orqasini yelkasi bir oz oldiga o'tadi. Buni hisobiga sizni tikkan ko'ylaklaringiz xoh qanaqa fasonda bo'lsa ham, beldan burmalimi, priamoymi, kryoshmi farqi yo'q, orqaga tortib ketmaydigan bo'ladi. Ko'pchilikda ko'ylagim orqaga tortib ketadi deyishadi, asosiy sababi mana shu. Mana shu holatda tikadigan bo'lsangiz, har qanday hal ko'ylagingiz orqaga tortib ketmaydigan bo'ladi. Demak, mana shu holatda tikamiz. Oldini orqasiga nisbatan 3-4 cm pastga tushirib tikamiz. Bu holatda proymamizning shakli o'zgarib ketdi. Ahamiyat bergan bo'lsangiz, buni bichgan paytimda yelka kengligini biroz kattaroq bichgandim. Qoltiq o'yinisini biroz kichikroq bichdim. Hamma jarayonlar tugagandan keyin yeng o'rnatib tikmasimizdan oldin boshqatdan proyma chiqazib olamiz. Mana shu joyda 1 cm zapas bor edi. Proyma chuqurligini aniqlab olamiz va boshqatdan mana shu holatda proyma chiqazib olamiz. Ortiqcha joylarini kesib tashlaymiz. Ana undan keyin yengni o'rnatib tiksak bo'ladi. Proyma chiqarish formulasini YouTube kanalimda batafsil tushuntirib o'tganman. Videosini ko'rsangiz tushunib olasiz. Demak, endi fasonga ahamiyat beradigan bo'lsak, buni oldi tarafida nimchaga o'xshagan detal bor edi. Hozir buni ham bichilishini tushuntirib beraman. Endi esa ko'ylagimizni nimchasi uchun yana bir marta oldi tarafiga o'xshatib nimchasini bichib olamiz. Bunda matoni buklov tarafidan emas, ochiq qoladigan joyidan bichsangiz bo'ladi. Demak, belgacha 43 cm edi. 43 cm ni belgilaymiz. Yelka kengligi 20 cm. Ko'krakgacha 25 cm. Ko'krakgacha bo'lgan uzunlikka ko'krak aylanasini belgilaymiz. 23 cm. Belga ham vetchka hisobidan 23 cm ni belgilaymiz. Oldi tarafi uchun yelkasidan 3 cm tushamiz. Yoqa ochiqligi uchun 7 cm oldi detalda belgilagan edik. Endi nimchasi uchun 3-4 cm siljitib chizamiz. Demak, mana shu joydan boshlanadi. Yelka qiyaligi. Yelka qiyaligini chizib olamiz. Ko'krakgacha bo'lgan uzunlikdan 6 cm ko'tarib, proyma chuqurligini chizib olamiz. Nimchasida hech qanaqa vetchka bo'lmaydi. Shuning uchun mana shu joydan 2 cm priyama olib tashlasak ham bo'ladi. Vetchkalari faqat ko'ylakni oldi va orqasiga tikiladi, nimchasiga tikilmaydi. Demak, vetchka haqini mana shu joydan chiqazib yubordik, vetchka tikilmaydi. Endi esa buni oldi tarafini modellashtirishimiz kerak. Ko'krakgacha bo'lgan uzunlikgacha mana shunaqa kesib olamiz. Nimchasini shaklini chiqazib kesib olamiz. Endi buni cho'q haqiga qoldirib kesib olamiz. Mana bizda nimchamiz ham tayyor bo'ldi. Buni ko'ylakni oldi bilan birlashtirib tikib oladi. Nimchamizni bakaboy chokini, ko'ylagimizni bakaboy choki bilan yelkasini yelkasi bilan birlashtirib tikishimiz kerak. Nimchamiz vetchka tikilmaganligi hisobiga bel tarafdan biroz uzunroq chiqdi. Buni uzun joylarini primerka jarayonida olib tashlasangiz bo'ladi. Shuningdek, bakaboyda biroz ko'tarib qirqib tashlashingiz kerak. Ko'ylagimizning nimchasini oldini yelkasini yelkasiga birlashtiramiz. Bakaboyni bakaboyga birlashtirib tikamiz.
üstki qavati qo'ylagimizni üstki detali tayyor bo'lgandan keyin, ana undan keyin etak qismiga zvorka tikib, etagini beldan tepasi bilan birlashtirib tikib olamiz. Mana shunga o'xshash yana ko'plab fasonlarni bichilishini to'liqcha o'rganishni xohlasangiz, sizlarni onlayn bichish kursimga taklif qilib qolaman. Kurs haqida batafsil ma'lumotni Telegram gruppadan topishingiz mumkin. Telegram gruppaga o'tish uchun havolani mana shu videoni kommentariyda qoldiraman.